Lada Largus so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqargan Lada Largus. Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2016-yilda ishlab chiqargan Cobalt 3-chi pozitsiyada. Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt akada mana. Lada Priora so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lada Priora avtomashina. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Lada Largus so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqargan Lada Largus. Hop, mana bu yerga hamma ma'lumotlar yozilgan. 2013 probek 277000, narxi 90 million. Telefon raqamlari 99 kod bilan 757-22 raqamlari. Hozir salonlarni hammasini ko'ramiz agar. Hop, salon eshigi ochiqlar. Otasizlarmi? Hop, linonlar chiqilgan ekan. Polik tashlangan, polik almashtirish kerak. Chiqollarimiz yaxshidan qilingan. Kujunning chiqollar, chiqollar hali anchaga yetadi. Mana bu yoqda audio tizimimiz, radon emas, almashtirilgan. Probegan hammasini ko'rdik. Hop, salonda nima o'zgartirish bo'lgan? Salonda qo'shimcha o'zgartirish bo'lmagan ekan. Hammasi radon. Orqalarini hammasini ko'rdik. Mana orqa eshiklar shularimiz, orqada hammasi kujinni, bu taraflargacha mana eng orqa tarafigacha. Qarasiz ka tozami aka? Oldi kapot. Oldi kapotida. Qarasiz kasi bor deyapti. Mana keyin tomonni ko'rinishi. Zapas balonlar adashmasam yo'q. Orqasini ko'rsak. Xo'p, bundan tashqari mana metanimiz. Mana keyin damkaratlargacha hammasi bor. YouTube'da mı? Nimada bor? YouTube'da. Nima deb yozsa chiqadi? Narxi hammasi yozilgani shu, shuni-ya. Ma'lumotlar. Qayerdagi bu aka? Uzun. Uzun tumani avtomashina. Oxirgi narx qanchaga kelishamiz aka? Kelishamiz. Telefon qilsak kelishamiz, ha? Kelsak bo'ladi. Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2016-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt 3-chi pozitsiyada. Aka benzinda yuribdimi hali? Benzin, boshim benzin. Gaz umuman qo'yilmaganmi aka? Shuna qo'yilmagan. Balonlarimiz yaxshi turibdi. Balonlarimiz ham sasenasi yaxshi. Salon ko'ramiz. Salon eshigi ochiqlari mana aka. Ha, poligimiz bor, chiqol bor. Ha, mexanistik karavka avtomashina 88000 probek. Hop. Boshqa salonda o'zgartirishimiz yo'q aka. Reklama qilmayapman. Pastani olib olsak. Orqa eshigi ochiqlari orqadan ha mana poliklarimiz bor. Chiqollarni olishyapti. Pastani ko'raylik. Ha, orqasida mana zapas balonlarimiz bor. Choklar hammasi toza turibdi. Mana tomoshada. Hop, egasini oldiga boqdik. Aka kraskasi tozami ekan, bormi ekan? Bor, bor. Detallari bor. Narx qancha bo'ladi aka? 88000. 88000 narx bo'lsa, variantiga ham beramizmi? Yo'q, yo'q. Narxiga qayerdagi aka? Ha? Qayerda avtomashinasi? Denovda o'ziniki. Telefon nomeri aytib qo'ying aka. 99lik. 181-49-01 raqamlar bilan bog'lanamiz. Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt akada mana. Hop, mana motorimiz hammasini ko'rsatamiz. Hop, adashmasam hech qanaqa gaz o'rnatilmagan. Akkumulyatorlarimiz o'zgartirilgan. Mana tarafidan ko'rinishi. Mashinani. Hop, atrina, balonlar bo'ladi. Avla ish beradi. 14 mingcha balonlar. Salonni ko'rsak. Aka, nech qancha bo'lgan ekan, qancha yurgan ekan aka? 1 yevro mi bu aka? Ha. 1 yevro. Polik chiqol bor, bardi ko'rib turamiz akalar. Probegini hozir kulish bilan ko'raylik. Xo'p, aka. 149 000 km masofani bosib o'tgan akalar salonimizda. Podsvetka bormi deyman, adashmasam. Yo'q, podsvetkasi yo'q ekan. Tepa tom qismlarini ko'ryapmiz. Bo'lni. Anada qo'yib yuborishgan. Bu yerga nikellarni qo'yilgan ekan. Orqasi ochiq. Shuni ko'ramiz yo'q.
orqa eshik ochiqlari, orqada hamkorliklar jihozlari bor. To'liq ko'rinish orqasida ko'rsak. Ana zapas balonlari turib ketdi. Aka kraskasi tozami aka? Kraska bo'lganmi aka? Kraska pitnolari bor. Pitnolari bor. Narx qancha bo'lyapti? 85 deyamiz aytilishi. Aytilishi 85 million avtomashina. Qayerdagi? Termizdagi aka. Termiz shahar avtomashinasi. Variantiga beramizmi aka? Yo, naqdga gaplashamiz. Naqdga gaplashamiz. Kelishdim beram naqdga. Aha, telefon nomer aytib qo'ying. 99lik 99 kod bilan 153 153 56 58 56 58. Lada Priora so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lada Priora avtomashinasi 4-chi pokoleniya propan gazlari bilan avtomashina. Oldini ochib olaylik. Mana ikkala motorlarimiz. 4-chi pokoleniya propanlari. Mana akkumulyatorlarimiz yangi holatda turibdi. Balonlar sakadiskga qo'yilgan. Ancha yaxshi holatda turibdi. Ko'ramiz aka salonlar bilan. Salon eshik ochiqlarini ko'rib turibmiz. Polik jihozimiz, jihozi yo'qolgan polik bor ekan. Barlarni ko'rib turibmiz. Audi assistent Pioneer qo'yilgan ekan. O'zgartirilgan modeldan probegimiz qancha bo'lgan ekan? 100 yo'q 100 ming ekan. 100948. 100 ming probeg bo'lgan ekan. Tepa tom qismlarini ko'rib tursa, mana bu yerga ham joylari bor bemalol. Qo'yib qo'ysangiz bo'lar narsalarni. Bagajlari ham ochiq. Ochiqmi? Mana orqa eshik ochiqlarimiz ekalar, orqada ham mana polliklar bor, chiqil qilinmagan. Mana bunaqa bu yer tushadi deganamiz. Mana bu tarafdan ko'rinishi. Orqa tomonga spoilerlar qo'yilgan mana bunaqa. Orqasi mana ochiq. Mana zapas balonini ko'rib turibmiz. Bor. Mana tabletka. Propan. Aka kraska tozami aka? Ha. Kraskasi toza. Narx qancha bo'lyapti? 50 million. 50 million narx qo'yishadi. Variantiga ham? Variantiga yo'q. Narxiga kelsangiz qayerdagi? Termiz. Termizda avtomashinasi. Oldinroq yetmasa kutamiz aka. Kutamiz. Qaytmasa kutamiz. Telefon nomerini aytib qo'ying. 93lik 93 kod bilan 795 795 0220 0220. Endi 100 ming yurdi mashina. Endi 100 ming urgan avtomashina. Oxirgi qanchaga beramiz aka naqdiga? 48ga beramiz. 48 bo'lsa kelasiz. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Hozir motorlari metallardan ustunlikka qilingan avtomashinaga. Mana buni ko'rib turibmiz aka. Hop, balonlarimiz. Etak ozroq idirilibdi-ku, biladi. Hozir ish beradi. Salonni ko'rsak, salon eshigi afishkalari mana. Qimmat poliklardan qo'yilgan, chiqol qilinmagan, barimiz bor avtomashinada, medikal pultlarimiz bor. Hop, rullarda o'zgartirishlar ko'rib turibmiz. Probegni ko'rsak, probeg 117 000 km masofani bosib o'tdi. Qasini ochib olsak, ochilmadi. Qalar orqada ham poliklar bor, chiqol yo'q. Orqada mana. Aha, metan gaz. Zapas balonlar bor ekan. Bor, mana shu. Zapas balonlar hammasi bor. Kraskamiz qanday ekan aka? Tozami yoki u joyda bormi? Kapotda bor kraskasi. Narx qancha bo'lyapti aka? Aytilishi 85 bo'lyapti. Variantiga ham kelishamizmi aka, yo'qmi? Variantiga faqat naqdi bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi bu? Oltinsoy. Oltinsoy? Oltinsoy demani avtomashinasi. Oldinroq yetmasa lekin kutamiz aka. Oldinroq. Telefon nomer aytib qo'ying. 99lik 775 30 81 mi? 81.